Lekin baribir eng yaxshi operatsiya bu oldi olingan operatsiya. Shuning uchun o'zlaringizga sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmanglar. Bunaqa operatsiyalar juda katta kesma bilan qilinardi. Mashinasi borlar biladi, har 5000 da moy almashtiradi, har 30 da yana nimadir qiladi, lekin afsuski hozir 3 sm kesildi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bizda laparoskopik amaliyot, bemorda gipoplazirованная почка bo'lgan va bu pochkada tosh yig'ilgan va pochka o'zini ishlashini to'xtatgan, ish faoliyatini to'xtatgan. Shuning uchun bemorda keyin qon siyish va toshning hisobiga infeksiyalar, davleniya ko'tarilishi, asoratlar kuzatilgandan keyin bizga murojaat qilib keldilar va bemorimizga laparoskopik yo'l bilan, ya'ni haftada lazer yo'li bilan uni olib tashlash, pochkani olib tashlash amaliyotini bajaryapmiz. Mana ko'rib turganlaringizdek kichkinagina pochkachamiz. Hozir hammasini ajratib oldik. Endi kichkina teshikdan olib chiqib ketamiz. Va bemorimiz xudo xolasa 1-2 kundan keyin o'zlarini kundalik ish faoliyatlariga qaytsalar bo'ladi, xudo xolasa. Shu yerda ta'kidlab o'tmoqchi edimki, har yilda bir marta har doim qaytaraman, o'sha check-up deydi, ya'ni tekshiruvlardan o'tib turganlaringiz ma'qul. Pochkalarni holati, nafaqat pochkalar, balki barcha organlarimiz holatidan xabardor bo'lib turganimiz ma'qul. Mashinasi borlar biladi, har 5000 da moy almashtiradi, har 30 da yana nimadir qiladi, lekin afsuski o'zimizning organizmimizdagi eng qimmatbaho organlarga bee'tibor bo'lamiz. Bu albatta o'zgartirishimiz kerak bo'lgan narsa. Men ham xususan, men ham sizlar bilan bir xilman. No, bir yilda bir marta tekshiruvlardan o'tishimiz kerak hammamiz. Rahmat hammalaringizga, sog' bo'linglar. Mana amaliyotimiz tugadi. Hozir 3 santimetrlik kesmadan pochkamizni olib tashladik. Hozir 3 ta shov qo'ysak, 3 ta ip bilan bog'lasak, shu bilan to'xtaydi. Shunaqa kichik travmatichniy operatsiyaligi bu albatta bemorga yutuq bo'ladi, sababi ertasi kun turib yuradi, 3-chi kuni uyga ketsa bo'ladi bemor va o'sha o'zini odatiy holatiga qaytadi. Avvallari bilamiz, bunaqa operatsiyalar juda katta kesma bilan qilinardi, ya'ni o'sha 15-20 santimetrlik kesma bilan qilinardi va bemorlarga bu juda ham qiyinchilik tug'dirardi, ya'ni u yarani bitishi, keyin operatsiyadan keyin svishlar paydo bo'lishi yoki grijjalar paydo, ya'ni asoratlar juda ham ko'p edi va bemorlar haftalab kerak bo'lsa больницада qolib ketardi. Hozirgi kunda esa 3-4 kunda bemor uyga qaytyapti va o'zini o'sha kundalik hayotiga qaytyapti. Bu albatta meditsinaning yutug'i. Hozir 3 sm kesildi. 3 sm. Mana o'sha lineykani ham ushlab turibmiz, shuning uchun sizlarga ko'rinsin deb 3 sm kesma. Lekin baribir eng yaxshi operatsiya bu oldi olingan operatsiya. Shuning uchun o'zlaringizga sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmanglar va albatta har yili tekshiruvlardan o'tib turishlaringizni maslahat beramiz. Sog' bo'linglar.